Uchinchi partiyalarimizga haqiqiy mana Arashanni liniyasi boridan keldi-yu. Ulgurib qoldi. O'ta go'zal, o'ta tinig'i. Ikkinchi partiyalarimizga go'sht yo'nalishida haqiqiy tiniqlar, haqiqiy go'zallar. Oling, narxlar o'ta arzon, o'ta qulaydan keldi. Assalomu alaykum obunachilar. Birinchi partiyamizga Qo'chqor sovliq. Qo'chqor sovliq, ha, Qo'chqor o'zidan sovliq. ko'paysizlar. Keldi, keldi. Assalomu alaykum obunachilar. Mana Aziz akamda bugun qisqa-qisqa Londondan 3-4 partiya chiqarib beraman deyaptilar. Birinchi partiya qaysi qo'chqor, qaysi sovliq shunda? Mana shunisi Qo'chqor. Narisi qo'chqor, ha, bunisi sovliq, ha. Sovliq. Yosh oyliklari necha oylik? Yosh oyliklari 11 11 oylik. 11 oylik, ha. 11 oylik. Qo'chqor sovliq o'zidan sovliq, ko'payib mana. yuraveradiganlardan. Sovliq. Qani sovliq. Sovlig'i ham Qo'chqorni ham ahamiyatli beradi. qo'chqorni O'ta suyakli variantida. o'ta suyakli. Tishini bir ochib qo'yingchi, realni bo'lsinchi, rostdan. Realni. Qo'zini. Mana qo'zi. Real, marjon. Aka, qo'chqorni ham o'shanchi. Qo'chqorni ham ushlab berayin ha. Aka, yonma yashamadingiz katta kichiklik bilinardi. Qo'chqor omon. Mana. Qo'chqor ham qo'zimi? Qo'chqor qo'zi ha? mana. Qo'zi, qo'zi, xudo xohlasa. Qo'chqor Xohlasa bo'ydoq. o'zidan bo'ydoqmi? Bo'ydoq. Xudo xohlasa bo'ydoq bo'lmaydi, ikki sherik bo'lib qoldi. mana. Ikki sherik bo'lib qoldi, xudo xohlasa. Ammo Yemishlari bittani olsa zo'rsin mayli o'tgan, ha? edi. Ikkini olishga haligi qilaman. Nima deydi? Tavsiya qilasiz. Tavsiya qilaman. Bu qo'ydi, qarang turishini, haqiqiy. Ot, kiyik. Ot. Sog'lom ekan. Ha, xudo xohlasa. O'ta tiniq. Oling. Olmasangiz ham kommentariyaga havas qildim deb yozib o'tib keting. Haqiqiy ishqibozlarniki. Xudo Xohlasa xohlasa. ikkinchi partiya go'shtini olishda ham bor. Birinchi partiyani uni zot xil ko'paytirsinga bitta qo'chqor, bitta sovliq variantidan. Haqiqiy o'ta go'zallar. Eng muhim sog'lom, kun sayin o'zgaradi. Garantiyalari bor. Bu Makka to'yg'anmi deyman? Makka to'yg'on. Makka bizda chachilib yotadi. Makka chashib yotadi. Makka chachilib yotadi bizda. Unaqa bo'ldi aka. Aha, bo'ldi aka, bo'pti, baraka toping. Xo'p, nima desa aytaverasiz yana aka. Shu nomerdamiz aka. Aloqa qilaveramiz, xudo xohlasa. Ha, bo'pti, ha, sog' bo'ling. Aka, aynan Ha. chachiladi. Yo'q, Ha, bizda unaqa yemish zo'r xudo xohlasa. Bosib yuborasiz, qo'yiladi bosib yemish. beraman. Xudo xohlasa endi ham qo'chqorlar ham bor. Qo'chqorlar ham bor, ha. Ha, pishilla yotibdi. Pishilla. Makkani ko'p yegandan endi. Narxini nechi pul qilib berasiz? Narxi bugun suv tekin bo'ladi. Suv tekin. Suv tekin bo'ladi. Suv ham tekin bo'lmayapti hozir ama. Hamma firmalar o'zi uch qo'yib qo'ygan mana endi kranni oldiga, firmalarga ham hammasiga. Suv ham tekin emas hozir. Suv pul bo'lsa, bu tekin bo'ladi. Nechi Tekin pul? narxda chiqarib beraman. Nechi pul? Tekin emas, sal eldan arzonroq qilib chiqaraman. Eldan arzonroq chiqaraman ta. Sovliq arzonroq yuradi. Qo'chqor qimmatroqmi? 11,5 berishganga 12 davlatga dastakasini qilib beraman. 11,5. Ha. 11,5 degan odam endi 11 ga ham sotib yuboradi endi, ha, arzon degan odam, ha. Ha? 11 ga ham sotib yuborasiz-da. Nima qilay? 11 ga ketdi, ha. 11 ga? Ha. 11,5 berishyapsiz. 11 ga. Bo'ldi, mana 500 ming o'tib berdim, sizlar Bo'ldi, o'zingiz. bo'ldi. Obunachilaringiz 11 500 ming millionga. o'tdim. 11 million bergan odamga 12 davlatga dastlabkasini Bo'ldi. qilib beraman, han deb turaman. Bitta patiri mana. Bo'ldi. Voy baraka. 11 million so'mga bitta qo'chqor, bitta sovliq. Musofirdagilar telefon qilishsachi. Musofirdagilar telefon qilishsachi. Bitta qo'chqor, bitta sovliq oldim az uyga olib borib ber. Musofirdagilar- 11 millionga desa nima deysiz? Musofirdagilarning obro'yi baland. 500 ming o'tdi. 500 ming. 500 ming. Shunda nima Meni bo'ladi? otam so'kmaydi. 500 ming o'tdi. 10 million 500 bo'ladi. 10 million 500 ga 10 million 12 dollarga 500 dastlabki qiladi. Bo'ldi. Telefon Voy qilib baraka. aloqa chiqarasizlar. 10 million 500 ming so'mga mana ketdi. Partiyamizga Qo'chqorni udarlaridan. Udarlardan keldi, Udarlardan xudo keldi xohlasa. mana. Ikki tishlaridan, ha? Tishlari qo'zi, ikki tishi bor. Oldi tishini yorgan. Oldi tishini yorgan, haqiqiy go'sht yo'nalishiga tarozi yirtadiganlari keldi. Buni boqing, 5-6 oy boqing, tortaman desangiz tarozingiz buzilib qolmasa aytasiz. O'ta Tarozi tiniq. nomeri yo'qolib qolsa qoladiki, bu haligi bo'lib qoladi. Tarozi esi bo'lib Ha, qoladi, esi bo'lib qo'yiladi qoladi. ko'rib. Ko'ring, haqiqiy tiniqlari. Yosharliklari oldi ikki tish. Hop, ketdi 12 13 oylik. 12 oylikka olaveringlar. Yemishi zo'r. Oling haqiqiy baraka topadigan paytlari. Zo'r narsalar. Eng muhimi qo'chqor, sovliq emas. Sovliq ishqibozlari sovliq ham bor Azbekada xolos. Sovliq ham bor. Bugunga necha partiya bor? Bugunga 4 partiya. 4 partiya bor. Ma'noli. Ma'noli ma'noli qilib chiqarib beramiz. Sotamiz. Like bosib kommentariyaga yaxshi fikr qoldirib turinglar. O'ta go'zal. Qo'chqor ishqibozlari bitta ikkita olaman deganlar ham telefon qilaverasizlar. Kamdan kam keladi. Tamda ha. Haqiqiy qo'chqor tiniq. Oling o'zi to'laydigan variantidan ekan. O'ta tiniq. Haqiqiy go'zal. Oling baraka topaverasiz. Soni 8 dona. Ha? Soni 8 dona. Ikkinchi Makkasi partiyalarimiz. ko'plar menga telefon qilsin. Azizbek Ashraf 8 ta qo'chqorim bor ekan. Men Makkam ko'p edi desin. Nechi puldan beraverasiz? Yana ham beraman. Nechi puldan? Dangal gapiraymi? Ha. Ha? Bitta gap gapiring bo'ladi. 6 million 5,5 yo'q. Nechi pul? Bo'shashga. 5 million 300 dan ketdi. 5 million 300 dan. 300 dan 12 davlatga dastak qilib. 12 davlatga. Ha, aka. Telefon qilsa sunnatiga o'tib berasizmi? Sunnatiga Nechi pul ham o'tasiz? o'taman. Telefonda o'tib qo'yganchi bir. Makkasi bolalar telefon qiladimi? Ha? Yo, yo'qlar telefon qiladi. Makkasi ko'plar telefon qiladi. Makkani g'amlab ustida o'tirganlar telefon qiladi. Ishlayman, ablahat. Telefon qilsa, buni nechi pul? 52 dan dedimmi yo 53 danmi? 53 dan dedim. 53 dan dedim, 52 dan ketdi. 52 da. ha? Bo'ladimi yana o'taymi? Yana o'tib qo'ygan 51 dan ketdi. 51 Bo'ladimi? Bo'ladi. Baraka. Baraka. 5 million 100 dan telefon qilib aloqa chiqarasizlar. Endi 3-partiyalarimiz keladi. Partiyamizga qanaqasi endi Azizbek aka? Partiyamizga bir dona qo'chqor, Shirokiy degan qo'chqor. Shirokiy liniyadan ha? Shirokiy liniyadan. Haqiqiy o'ta go'zal O'ta go'zal, Razrez ham polni, hamma yoqlari kelishgan. Sovliqlar ko'rib qolsa talashadi buni. Sovliqlar talashadi buni. Hali ko'rgan yo'q. Tavsiya qilamiz endi kuziga Tavsiya qo'yga qilamiz. qo'shgan ha? Ha, xudo xolasa, Ah yuzlardan haqiqat. yuzdan xudo xolasa obunachingizga tavsiya qilamiz. Sovlig'imga qo'shaman, 10 ta sovlig'im bor deydiganlarga mana. Shirokiy qo'chqor keldi. Bitta chiqmabdi sizga ham ha? Chiqdi, ha, bitta xudo xolasa. Haqiqiy ishqibozlarga tavsiya qilar ekansizda. Haqiqiy Go'sht ish- yo'nalishiga emas ha bu. Yo'q, yo'q, zotqa. Zotqa, Haqiqiy ishqiboz telefon qilsin. Buni Dastavkasi qayergacha qilib berasiz? stavkasi. Voy, 12 davlatga qilib beraman. 12 ta viloyatga boradi xolos ha. Hamma Toshkentga da o'qib bersam 12 davlatga. 12 ta viloyatga ushlab bu razrezlarni ham ko'rsataylik obunachilar mana. Polni razrez. Oling haqiqiy barakat bas. Oldi to'shlarni ham birovchi. Basharalarni qarang buni. Bashara oh yuz ha. Qo'zi bitta tishini ham ochib Qo'zi, ko'rsatingchi. Qo'zi. Qo'zi. Marjon. Hali marjon. Haqiqiy oling baraka topasiz. Ishqibozga tavsiya qilamiz. Narxi nechi pul obunachilar narxi? Narxi 6 million yo'qmi? Narxini bitta chiroyli qilib ayting, asosan narxida ta. Video qo'chqorlar ablahat 1000 dollar, 700 dollar bo'lyapti. Ya siz 600 dollar berishsin mana. Ya bo'ladigan, bo'ladigan savdo qilib 600 dollar. Bo'pti 500 ming tushdi. Yo, bitta gap gapiring, Bitta bachkana gapiraman, bachkana bo'lmasin. Bo'ladigan. 500 dollar bersa 500 dollar bo'lsa 12 ta viloyatga dastavkasi bor, ha? Telefon qilib aloqa chiqarishdi. 500 dollarga 12 ta viloyatga dastavkasi bor. Videoda o'tkazishga shoshilmang. Keyingi partiyalarimiz ham bor. Xo'p. 4-partiyamizga qo'chqor sovliq. Qo'chqor sovliq o'zidan ko'paysinlardan, ha, xohlasa. Yeb ishlaringiz ustida o'tgan. Qaysi qo'chqor, qaysi sovliq shunda? Mana bu sarig'i sovliq. Sarig'i sovliq. Bunisi qo'chqor. Bunisi qo'chqor, ha? Da xohlasa baqqoldan baraka topaveradigan variantlardan, ha? Bizda yomon narsa bo'lmaydi. Yosh oyligi necha oylikka beramiz? 9-10 oylik. 9-10 oylik. Ha, Bilmayman, atrofida, ha? Birimning atrofida. Bo'y-bastlari 75. 75 plyus minus kaloraasini yeb ishlari zo'r. Eng muhim sog'lom, ishonchli. Garantiyasi bor. Hop. Nima desa bo'ladi? Bitta, ikkita olaman deganlarni ishi haqiqiy bugun bitadi, ha, xohlasa. Xudo xohlasa, aziz yurtim. Doim arzon qo'ylar narxi. Bugun kambag'alni bo'y qilaman men. Klientga ishlayman. Nechi pul bo'lsa beraverasiz aka uni? Bitta kambag'allarga eng zo'rini aytaymi? Ha. Mana shu qo'y yelin tashlab qolibdi. Olib Yelin tashlab qo'yibdi, ha, xohlasa mana. Qornini qarang. Haqiqiy mana. Qarang, almashlar mana. Yelin tashlab qo'yibdi. Yelini bor piyolada. Piyolada Yana ham shu narsaga olishaveradi, ha, xohlasa. Xudo xohlasa mana shu narsaga menimcha bordi. Qorinlardan ham mana, Qorinlarni qarang. qorinlari ham chiqyapti mana. Qarang. Xudo xohlasa. Qorinlar. Endi 10 oylik bo'lsa, где-то bir 3 oylik atrofida bo'g'ozda chamalab turibdilar. Nechi pul bo'lsa beraverasiz narxini? Bitta ayting. Bo'lib-bo'lib aytasizmi yo bitta aytib ko'rasizmi? Sovliq narxida qo'chqor. Sovliq 1,5 narxi million so'mdan. 4,5 million so'mdan bo'lsa sovliq ham ketaveradi, qo'chqor ham ketaveradi. ha? Qo'lni bering, bo'pti. Tortishmaymiz, telefon qilgan odamni ishini bitta chiroyli qilib tushib berasiz, ha? Ana demang, yaxshi bo'ldi. Qo'chqori ham ketyapti-ku. Ya 4,5 million, 9 million bo'ladi. Chiroyli qilib o'tib berasiz telefon Bo'ldi, qilgan sizni odamga. obunachilaringizga olaman deb odam telefon qilsin, o'tib beraman. Siz Bo'ldi. gapingiz yerda qolmasin. Gap so'z yo'q. 9 million so'mga chiroyli qilib o'tib beradilar. Telefon qilib aloqa chiqarasizlar. Like bosib, kommentarga yaxshi fikr qoldirib turinglar. Keyingi partiyamiz bundan ham arzon, bundan ham qulaylarni chiqaramiz.